Tirik. Tirik ha. Hammaga dadam traktor oldi deydi. Shuncha chiroyli baptist hadini. Betida smurfettasi bor ekan. Endi annas kelmaymika? Keladi, menga shunaqa qilib ketganmi? Yo'q. Ha. Necha to'qqizta qilib beraman. Bu ham Irfon-da. Kamida 3ta qo'shniga tarqatamiz. 3ta xonadonga beramiz. Samrengiga, adepalaga tarqatamiz. Hay hay. Keladi, deb bersak bo'ldi deb qo'yasan, toza gapirasan. Yebsan-da shu go'ng'ayma. Sen endi kelgan bo'lsang, Bizlar shu bizda ham shu tarqatadi. Meni boyliklarim. Meni boyliklarim. sen olib kelib tirik so'ra. Bega beradi, zamiraga beradi, bola. Birga uxladilar. Брату Hasan aka dal alma. Он вместе pochcha mayda-mayda кусок делает. Hoji pochcha. Hoji pochcha. Aynja vay pochchash, injash, arrash, akayish Rustam. Ya, akayish. Akayish Van Damme dedi. Aynja akayish, qo'ydash, olmayish, o'tinash. Kameraga olmang. Kameraga olmang. Va in Oshin g'altaqi Va inja жена брата. Oshin. Elimde моя жена Esmeralda dedi. Ha. А, она моя сестра. O Yo'q, qaynatishga qaynasa. Мама. Ana папа. Qarangda endi. Nimalar keldimi? Temur. Yaqinlashtirib ular. Yaqinlashtirsa bo'ladi. Men qo'lim qaltiraydi-da lekin. Unchalik emas. Lekin gap yo'q dahshat. Ha. 2026-yil 20-mart Hayit bayrami. Pochcha tog'amning mana trekkerini yuyapmiz. Tog'am haq beryapti hozir. Ana. 19-mart kuni mashina oldi. Ana. Toplar borku unda bo'ladi. Ey, qizim parpar kuylaki bor. Boyna ko'chadan chovib o'tayotganda botinkasi tushib qoldi, shunday bunaqa qiladi, ya deb. Qani? Men ochib turib, Ikkitami kaliti? Bitta bunaqa olgan, ey, bunaqa mana bitib yuradi. Ya endi unaqa kelajakda Qarang, qarang. ko'rdim. Mana. bu yerda ilgich yo'q-ku. Ha. Dahshat ondan. Uchtani Ana Nega ikkinchisi? Men zapaska balonim o'zimda-da, kulichlari bilan. O'g'li Hamkirat hamma narsa uyda. Nimani? Jiyam lekin. Lekin mashina sotilib ketgan. Olib ketaman mashinaga. Qaysiga? Mashina olaman deb haligi qildim. Sinema. Temperatura yo'qmi? Bizga bo'lsa, Bir vaqtda deydi. Haligi qozonni qo'zg'aydi desa, tag'in shuncha yovish qoldi. Qo'zg'almaydi deydi. Keyin deydi, men deydi, balaga qoldim deyapti. Oynasi mana. E, ayinja mevash. O'tin bo'lib ketdi. Ko'ngilni sindirib qo'yadi-ku. Mana. Дяденька Hasan dal мива. Брат сделал из него Дрова. Uni oldingda, дяденька Hasan. Ko'kurtakdi. Qayga? Bo'libdi yag'im bolam. Mana meni onajonim mana is qilyapti. Ana. Brendlimi? Mana apam bilan jiyan. Nima bo'lyapti cho'zma? Bu hay kelinchak ekan hali. Cho'zma. Yangi narsa kiydim aka. Yangi narsa. Mana yangi futbolka. Mana u yangi, mana u yangi. Sen bijilloq suv ichma, senga mumkin emas. Ya behazil. Men senga rahmim kelib bilan yemoqchiman. Ya sen ichma berchi. Ya behazil. Hava bu ham bijilloq suv ham kimdandir uxlatib keldi. Sen Husniddin kulgu ichmasin. Ichkizma. Bo'lmaydi bu. To'g'ri kelmaydi. Har kuni ichadi. Ya sen to'g'risi ichma. Yo'q, boshida ichmasdim, hozir ichim keldi. Boshidan ichadi, menga icholmayman. Kerak emas. Bola tug'ayin desang, ichma, pochkani ichma. Nimani ichyapti? Har kun Niki erta Qaytib beraymi asal? Ko'rinmas pul beraman. Bu borku, bu olgan suv olishim kerak. Bitta tug'gandan keyin buni xayolida hayot yo'q. Yo'q. Yo'q, mumkin emas endi misol uchun bola borku. Xususiga tug'di-ku. Shaxta aytardi. Irodan tuqqanda. Salonlargacha berib ana ulargacha. Sal avvallaysan bolani. Charos moyni ishlabki, moyni olish kerak. Qizilidan berdi. Bo'ldi. Qiziliga men zo'rdan o'rgatib qo'ydim-da, tog'a. Boya so'raganlarga qizildan ber dedim, oqidan deb ol dedim. Ulug'bekka 10 ming pul bering. Mana oqi. Ha, ulug'. Shu oqda aytdingizmi? Yo'q, ko'pmi? Ayol nima deyapti bunga? Nima? Ha, opa. Katta qishloqda. Meni tushib. Hamma shu. Ne yaqinlashiraman Ha, o'ylayapman. bo'ldi, o'chir.